Samarqandda uyi buzilayotgan hissadorlar hokimiyatdan tovon talab qilmoqda. Abdulla Iskandar lavhasi. Samarqandning UNESCO himoyasidagi Mironshoh ko'chasida tiklanayotgan 7 qavatli uydan kvartira sotib olgan hissadorlar shahar hokimiyatidan tovon talab qilishdi. Uyi buzilgandan norozi bo'lgan 26 xonadon vakillari 28-iyun kuni Samarqand shahar hokimligi binosi oldida to'planishdi. Norozilardan bir guruhini shahar hokimi Furqat Rahimov qabul qildi. Shahar hokimi UNESCO himoyasida bo'lgan hududda qurilgan bu uyning buzilishi haqida uzil-kesil qaror qabul qilganini aytgan va barcha e'tiroz uy qurilishini amalga oshirgan tadbirkor Umar Rajabovga qaratilishini urg'ulagan. Rajab muassisi bo'lgan Umar shirkati vakili esa shahar hokimligi bergan qaror asosida imorat qurganini ozodlikka bildirdi. Qurilish shahar hokimi imzo chekkan qaror asosida boshlangan va hokimning 20-iyundagi qarori bilan to'xtatilgan. Bu holatda shirkat ham, oddiy hissador ham qurilishga izin bergan hokim qurboniga aylanishadi. Shirkat hissadorlar mablag'ini qurilishga butkul sarf qildi va o'z sarmoyasini ham qo'shdi. Yuzaga kelgan sharoitda shirkat bankrot holatiga keldi, dedi Umar shirkatining ismi matbuotda aytilishini istamagan xodimi. Samarqand shahar hokimligi mulozimining ozodlikka aytishicha, Umar shirkatiga Mironshoh ko'chasida turar joy qurishga izin berilmagan. Umar shirkatiga Mironshoh ko'chasida 2 qavatli savdo markazi qurishgagina izn berilgan. Qarorga oldingi hokim Vohid Rahimov imzo chekkan. E'tibor bersangiz, faqat 2 qavatli savdo markazi qurishgagina izn berildi. 7 qavatli turar joy qurish uchun emas. Shularni inobatga olib, Samarqand shahrining joriy hokimi Furqat Rahimov 20-iyun kuni qurilishni to'xtatish haqida qaror chiqardi. 23-iyun kuni bosh vazirni o'zlari borib bu masalani razbor qildi. Binoning UNESCO himoya zonasida noqonuniy qurilgani va 2 qavatli magazin o'rniga 7 qavatli turar joy ruxsatsiz qurilganini aniqlagan Abdulla Nig'matovich zudlik bilan buzib tashlang deb buyurdi, dedi shahar hokimi yordamchisi darajasidagi mulozim. Mavzuni o'rganish jarayonida samarqandlik tadbirkor Umar shirkati asoschisi Umar Rajabov qonunga zid tarzda Samarqandning UNESCO himoyasidagi qismida 7 qavatli turar joy qurgani aniqlandi. Hali bitmagan bino kvartiralarini 26 oila sotib olgan. Ular bu kvartiralarning har bir kvadrat metriga 3 milliondan 6 million so'mgacha pul to'lashgan. Ozodlik suhbatlashgan Samarqand shahar hokimligi huquqshunosiga ko'ra, bu hissadorlarning pulini Umar shirkati qaytarishga majbur. 28-iyun kuni Samarqanddagi buzilayotgan uyning 6-chi qavatdan kvartira sotib olgan Yelena Susanina O'zbekiston prezidentiga video murojaat bilan chiqdi. Мы сегодня все до слёз плакали. Начался снос нашего дома. То, что творится в Самарканде, это большой беспредел. Facebookda e'lon qilingan bu video murojaatda Susanina yaxshi uyda yashash orzusidan va pulidan ajralganligini ko'zida yosh bilan aytadi. Susanina mamlakat prezidentidan bu uyni buzmaslikni ko'zida yosh bilan so'raydi. Уважаемый президент. Matbuot va ijtimoiy tarmoqlardagi e'tirozlar ortidan 23-iyun kuni O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripovning shaxsan o'zi Samarqandga borib, tarixiy joyda izinsiz qurilgan 7 qavatli binoni buzishga buyruq bergan edi.